telefonga tobeligini kamaytirishning samarali yo'llari haqida gaplashamiz. Birinchi o'rinda bolalar bilan telefon mavzusida ochiqchasiga kurashni to'xtatamiz. Chunki bolalarga bu telefonni qanaqa darajada zararligini tushuntirib turmasdan turib, ularga buyruq ohangda gapirishingiz bu ularni bu harakatni ikki barobar ko'proq qilishiga olib keladi. Yana eng asosiylardan biri siz o'zingiz tan oling. Birinchi dastlabki bolaga telefonni berayotganingizda u ko'proq o'zi bilan o'zi bo'lishi uchun, sizni bezovta qilmasligi uchun, siz ko'proq o'zingizni ishingizni qilib olishingiz uchun, bola o'zi qolishi uchun berishni boshlagansiz. Endi mana shu harakatni orqaga qaytaramiz va o'zingiz bolaga ko'proq vaqt ajratib, u bilan ko'proq bo'lishni harakatini qilasiz. Bu harakatlar amalga oshirilishi ota va onaning birgalikdagi hamkorlikdagi harakati bo'lsa, bu yana ham samaraliroq bo'ladi. Bola bilan ko'proq rangli o'sha mashg'ulotlarni olib borish, bola xohlagan, o'zi xohlagan joylarga ko'proq borish, uni eshitish, u bilan birga gaplashish, u bilan birga bo'lish juda ham samara beradi. Va eng asosiy telefonni zararli oqibatlardan biri bu boladagi diqqat va xayolning buzilishiga olib kelishini tushunib olishingiz kerak bo'ladi. Chunki telefondagi o'sha programmalar bolani diqqatini 10 minutga ushlab turadigan bo'lsa, 10 minutdan keyin qanaqadir yana ham effektniroq narsalar chiqadi va bola diqqatini bo'la olmasdan qoladi. Ana o'shaning uchun ham bolalar 2-3 soatlab telefonda bemalol sizni bezovta qilmasdan o'tirishlari mumkin. Telefondan olganingizdan keyin boshqa faoliyatda mana shu diqqat bilan xayolni adashtirib olib, qayerda bo'lish kerak, qayerda kimgadir qarash kerakligini o'zi aralashtirib qo'yishadi. Va eng asosiy tushuntirishim kerak bo'lgan narsalardan biri, ota-ona shuncha farzand bilan olib borilayotgan ishlardan keyin uyga kelganda oilaviy muhitda adasi ertalabdan kechgacha yana telefonda bo'lishi, ona ham qo'lidan telefon tushmaganda hamma harakatida telefon bilan birga yurishi, shuncha tepada ko'rsatilgan maslahat va tavsiyalarni natijasini pasaytiradi.